Assalomu alaykum. Keling, xizmat. Xizmat qilib bo'lgansiz. Natijasini olib keldim. Anaqa, manimcha, adashdingiz-u, man xizmatni toza qilaman, bunaqa natijalarsiz. Voy, eslolmayapsizmi, jonim? Voy. O'tgan yili o'rtog'ingiz tug'ilgan kunida dachada. Esingizdan chiqib qoldimi? Dachani eslayapman-u, lekin sizni eslolmayapman, singlim. Kim ekan Yo'q, adasi? Adashib qolibdilar, hozir o'zim kuzatib yubora qolaman. Man gaplashadigan odam ichkarida shekilli, a? Qoching. Qoching. Qayoqqa? E, qoching, e! Manimcha, xotinim ishonmaydi bunaqa мошенник larga. Ahmad aka! Ishondi shekilli. Kim bu? Kim bu? Sizdan so'rayapman, kim bu? Sizdan so'rayaptilar, kimsiz? Man sizdan so'rayapman, kim bu? Man qayerdan bilaman kimligini? Kimsiz? Ayta qoling o'zingiz kimligingizni. Man eringizni narilariga aldangan ayolman. Ishonma, aldayapti, aldoqchi ayol bu. Yig'lama, man mani taniysan-u, man unaqa odam emasman-u. Uf, bunisi kim ekan? Ish qilib saunadagi bo'lmasin de. Haji kuku. Qovun tushirganingizni eshitib, tarvuzni o'zini olib kelordim, boja. Sizni xizmatingizmidi bu? 5000 bersangiz, shu ishni chetda hal qilamiz. Bir so'm pul bermayman sizga, xommi? Unda o'zingiz bilasiz. Xormanglar, xormanglar. Ya, tarvuz ham bekor oppa. Tarvuz olib kelishgan ekan. Kuzgi tarvuz ham chiqib qoldi. Nima bo'ldi, kelin? Menga xiyonat qildilar. Guldek kelinga. Hozir bojamni so'kib beraman. He, ahmoq boja. Iflos, hali ko'rasan. Bojamni ham bir shkalat yegisi kelibdi-da, ammo oxirigacha yeb qo'yibdi-da. Eshitma bu odamni gapini, hammasi shu bojamning ishi o'zi. Astag'firulloh, boja, astag'firulloh. Ha, sizni ishingiz deb turibdi-yu, boja. Biris. Biz ishxonamizga xiyonat qilmaymiz, boja. Ish qilib, oyizlarga telefon qilmadingizmi, kelin? Yaxshi eslatdingiz, hozir telefon qilaman. Yana narsalaringizni yig'ishtirib ketamanga tushib qolmang. Ketaman. Alo, Voy oyi. ana. Manga qara, Kelin ham ketib to'xtagin. qoldi. Ha, essiz, ha, essiz. Bo'pti, beraman aytgan 5000 ingizni. Xalqi bering. Holat уже 15 minglik, boja. Мошенник ekansiz. O, sar rolga kirishib turing, narx oshyapti. Voy, hozir zo'r o'ynayman. Odam Ha. Nimaga kulmaysan? O, men senga aytyapman-u, aldashyapti bular. Voy, shashligim kelyapti. Ey, boja, shashlik yeyman deyapti. A, yesa yevermaydimi? Voy, o'ziga so'rayaptim, bolangizga so'rayapti-da. Siz bilan keyin gaplashamiz. Hey, boja. Хотя бы DNKgacha olib berib E, turing. qo'yib yuboring. E. Bojam comeback qiluvdi. Biz birgalikda. Aperkot qildik-a.